Her bir xonadonda mana shunday nasilli qo'y shiqvozlari juda ham ko'p bo'lsa kerak. Ya'ni qayerga murojaat qilsam ekan? Kimga murojaat qilsam ekan? Nasilli qo'chqor shiqvozlari albatta mana shu video siz uchun azizlar. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimiz nahnavolari, yeb ichishlari, yoshlari qanday to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib kanalimizga obuna bo'lib, bizni padalista qilib, chorva guruhlariga tarqatib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'ladigizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek o'z kanali ashaddiy muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya, do'stlar, bugungi video roligimiz nasilli qo'chqor ishqibozlari uchun Zolotoy liniyasidan keltirilgan 7 bosh qo'chqorimiz haqida sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bizni video davomida mana shu qo'ylarimizni ko'ryapsizlar. Juda ham bunaqasi bizning kanalimizda eksklyuziv bo'ladi. Sababi qo'yga qo'shaman bundan buyog'iga shu mana oylar yaqinlashyapti, qo'ylar qochadigan payt keldi. Qo'chqor oqtarib yurgan akalarimizga mana shu video juda ham ma'lumotli va kerakli video bo'ladi degan umiddaman azizlar. Bizdan uzoqlashmanglar, biz video roligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Ya'ni gigant nasilli qo'chqor ishqibozlari uchun mana qo'chqorlarda nomer adini. Qo'ying bormi desa, bor deydigan. Qo'zilikdan endi kitishga chiqarayotgan gigant qo'chqorlarimizni sizlarning e'tiborlaringizga havola etib boryapmiz. Mana jonivorlarni qaranglar. Havas qilganlar bir donadan likeni bosib, padalista qilib chorva guruhlariga, ishqibozlariga yuborib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik. Nima deyapti hurmatli obunachilar, qo'chqorlarimiz? Vay vay vay, bu qo'chqorlarni ko'rgan saning boqqilaying kelib ketadi. Bir ikki dona bo'lsa ham ishqibozchilikka boqib qo'yaman degan akalarimiz ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Endi sizlarga bu qo'ylarimizni birma-bir tanishtirib o'tib ketamiz. Ya'ni tishlarini ko'rsatamiz, bo'ylarini ko'rsatamiz, o'zlaring ko'rib baho berasizlar xudo xolasa. Sariq qo'chqor ishqibozlariga mana sariqni ham nomer adini, hurmatli obunachilar. Qo'l o'rgatilganidan ishqibozlariga. 2 yoshli qo'chqorimiz xudo xolasa bemalol kelib, ko'rib mana shu qo'chqorimizni olish imkoniyatiga egasizlar. Birma-bir bir boshdan sho'rilchi mana shu qoralardan mana kashtan qo'chqor ishqibozlariga. Jonivorlar. Mana shu qo'chqorimizga bitta tirsillatib like bosib qo'yinglar. Qani metrimiz keldimi? Metrimizni ham bir qator o'lchab qo'ylarda misol katta kichikligini bilib olishlaring mumkin o'zlaring. Toni ham mana haqiqiy sim. Simjundi mana shu qo'chqorda mana shu tipratikon bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana bitta oladigan bo'lsak mana ko'rishlaringiz mumkin o'zlaring. Haqiqiy simjun qo'chqorlarimiz bu jonivorlar. Qachon tishini ochincha kelibdi? Mana hurmatli obunachilar, endi kichishga tish buzyapti. Qo'zilikdan endi chiqayotgan qo'chqorimiz. Bitta bo'yin o'lchalikda shu qo'chqorimiz. Yerga qo'yamiz. Albatta. Xo'p. 89. 89. 88, 89 santimetr. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'chqorimiz. Va keyingi navbatdagi qo'chqorimizni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Haqiqatda shapaloq urib qo'yasizlar mana shu qo'chqorimizga ham jonivoriga. Bo'ldi, aka, narigilarni ham shulaychi. Jonivorlar juda ham bo'lacha qo'chqorlar kelgan, bemalol mana shu ekraningizdagi raqamlarga musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz ham biz bilan aloqaga chiqib mana shu qo'ylarda o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Mana shuni bitta voy jonivor, dumbani qaranglar hurmatli obunachilar, dumba nima deyapti? Ochiq yorma dumba, nasllikka 2 yasharga mana endi bu ham to'ldiryapti ekan hurmatli obunachilar. 2 tishga endi tish buzayotgan qo'chqorlarimiz qo'zilikdan chiqayotgan. Bitta bo'yin o'lchalikchi buni ham. Pastga qo'yamiz. Xo'p. 85 santimetr. Hurmatli obunachilar, 85 santimetrlik
qo'chqorimiz keyingi navbatda. O'zi eng pasi o'sha mana shu kichiroqi mana shu bo'lsa kerak. O'zi bo'yi pastrog'i, lekin qolgani o'sha 85 bilan 90 ning orasidagi holatdagi qo'chqorlarimiz. Mana haqiqiy simjunlaridan xudo xolasa like bosaverasizlar, podlisha qilib chorva gruppalariga tarqatib qo'yasizlar. Jonivorlarni o'zi eplash ham qiyin bo'lyapti bular. Mana sim, haqiqiy simidan mana. Bu ham shu mana tulab yaltillashini qaranglar jonivorlar. Hurmatli obunachilar, nima deyapti qo'chqorimiz? Like bosib, podlisha qilib bizga ham havas qilganlar, xudo xolasa har bir xonadonda mana shunday qo'chqorlarimizdan eng kamida 50 ta, 100 ta, 1000 tadan boqishli nasib sinib qolasizlar. Va albatta nomerlarga bog'laninglar, qo'ng'iroq qilinglar, mana shu qo'ylarni olsalaring, xudo xolasa baraka topasizlar. Sababi qo'ying bormi desa, bor deydigan holatdagi hisori qo'chqorlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Mana vallar bitta haydaylikdan andaraqqa. Jonivorlar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rdilaring, sizlarga qo'limizdan kelganicha qisqa videorolik orqali mana shu gigant qo'chqorlarimiz, Lalatoy liniyasidan keltirilgan nasllik qo'chqorlarimizni e'tiborlaringizga havola etib bordik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Narxini telefon qilaverasizlar, xudo xolasa chiroyli narxlarda, optim narxlarda O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor, kelishilgan holda yetkazib berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chorvadorlarni chorvasiga doimo baraka tilaymiz azizlar. Omon bo'ling. Aşağı kayırsın da bitti. Yürüyorlarına karıyla, yürüyorlarına. Üstü üstüden sağlıkla koşamayan diyenler gene. Canavarlar.